Bir oy davomida ishlagan xodim maosh oladigan kunini orziqib kutadi. Negaki bu rejalashtirgan ishlarini amalga oshirish uchun qulay vaqtdir. Aytaylik, do'kondan o'zi anchadan beri izlab yurgan buyumini sotib oladi. Biroq ko'ngilni xira qiladigan shunday manzaralar ham borki, xarid qilingan narsa yaroqsiz bo'lishi mumkin. Shunday kezlari iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi jonimizga oro kiradi. Qarabsizki, muammolarimiz o'z-o'zidan hal etilib turibdi. Aslida 1989-yildan buyon har yili noyabr oyining 2-payshanbasi 80dan ortiq mamlakatlarda butun jahon sifat kuni sifatida nishonlab kelinadi. Asosiy maqsad tovar va xizmatlar sifatining muhimligini oshirish, bu boradagi to'siqlarga e'tibor qaratishga yo'naltirilgan. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi agentligining Qashqadaryo viloyati hududiy tuzilmasi tomonidan tashkil etilgan tadbir avvalida yuqoridagi kabi fikrlar ta'kidlab o'tildi. Tinglovchilar esa Qarshi tumanidagi Hilol kasb-hunar kolleji o'quvchilari bo'ldi. Sifat kuni haqida keng tushunchalar berish maqsadida o'quv seminarlar, davra suhbatlari o'tkazilib kelinmoqda. Davra suhbatlari davomida sifat kunining asosiy maqsadi iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish, aynan iste'molchilarni sifat to'g'risidagi tushunchalarni yanada ham kengaytirish maqsadida ularga kerakli tushunchalar va tavsiyalar berilmoqda. An'anaga ko'ra har yili bu sana ma'lum bir mavzuga bag'ishlanadi. 2021-yilning shiori sifat yangi marralarni zabt etish imkonini yaratadi deb nomlandi. Respublikamizdagi bozorlarda tovar va xizmatlarning sifatini oshirishni rag'batlantirish bo'yicha qator ishlar olib borilmoqda. Xususan 2020-yilda aholining sog'lom ovqatlanishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar yuzasidan muhtaram yurtboshimiz tomonidan qabul qilingan huquqiy me'yoriy hujjatga ko'ra 2021-yilning noyabr oyida oziq-ovqat mahsulotlari sifat haftaligi o'tkazilishi belgilandi. Xo'sh, bunda qanday ishlar amalga oshiriladi? Iste'molchilar o'rtasida ijtimoiy so'rovlar o'tkaziladi. Mahsulotlar va xizmatlar sifati mavzusi bo'yicha materiallar chop etiladi. Tadbirkorlar hamkorligi bilan jamiyatning xabardorligini oshirishga qaratilgan ishlar bajariladi. O'quvchilarimiz o'zlariga kerakli ma'lumotlarni olishdi deb umid qilaman va o'ylayman, bundan keyin ham shu soha bo'yicha, shu yo'nalish bo'yicha ko'proq ma'lumotlarni o'zlari ham kengroq tushunchalar olish uchun o'rganib, izlanib, shug'ullanishadi deb o'ylayman. Son emas, sifat muhim degan gap yo'nalishidan qat'i nazar har bir muassasa uchun faoliyatining muhim mezoniga aylangan. Chunki mustahkamlik rivojlanish asosidir. Bularning barchasi negizida esa odamlarning to'kin farovon yashashi, o'zi istaganidek uzoq yillarga chidamli mahsulotlardan va yaxshi xizmatlardan foydalanishidek mas'uliyatli vazifa mujassam. O'quvchilar bu haqda zarur tushuncha va ko'nikmalarga ega bo'lishdi. Xulosa sifatida aytish mumkinki, endi ular o'zlarining huquq va manfaatlarini yana ham teranroq anglab yetishadi.